Obunachilar, biz siz kutgan turga startni berdik. Ko'p boshingizni qotirmayman. Bu safar главный sovrinlar вообще dahshati. Tanishtirishni boshlayman. Siz sevgan, xalqimizni sinovidan o'tgan avtomobil, uchta Cobalt katta обзор i. Главный sovrin uchta Cobalt avtomobili. Do'stlar, undan keyingi sovg'alarga qiziqyapsizmi? Bitta laykni bosing. Yigit kishi borki, ota-onasiga mashina sovg'a qilish, umra, haj safarlariga jo'natish niyati bo'ladi. Hammamizda shunaqa. To'g'ri bo'lsa, kommentariyaga yozib ketinglar. Do'stlar, 10 ta insonni, ya'ni ota-onalaringizni, qarindoshlaringizni, aka-ukalaringizni, ayolingizni, balkim o'zingizni umra safariga jo'natish imkoniyati bor. Beshta oila ikkitadan bilet yutib olishi mumkin, do'stlar. Jami 10 ta umra safariga biletlar, do'stlar. Ikkitadan 5 ta oilaga. Jami главный sovrin 8 ta. Undan ham tashqari, do'stlar, anchagina plyuslari bor. Jami sovg'alar soni 100 ta. Qani, gaziga bosinglar. Bilet narxi qimmat emas, bilet narxi juda ham arzon va hamyonbop, do'stlar. Xullas, ota-onangizni umraga jo'natishga yoki mashina sovg'a qilishga arziydigan narx qo'yib berganmiz. Obunachilarimiz, bilet narxi atigi O'zbekiston uchun 99 ming so'm, Moskva uchun 700 rubldan, Qozog'iston uchun esa 5500 tangadan. Shoshiling. Videoni ko'rayotgan bo'lsangizlar, yaxshi niyat qilinglar. Yangi turimizda yangicha zo'r dahshat qilib sizlarga finalni o'tkazib beramiz. Obunachilarimiz, umra safariga ota-onalaringizni 10 ta, 5 ta onalaringiz, 5 ta otalaringiz, inshaalloh men ham ota-onamni qo'shib birgalikda olib borishni nasib qilsin. Alloh ko'nglingni soldi. Men bosib yubordim gaziga. Do'stlar, keyingi oy bilasiz, Ramazon oyi. Ramazon oyida birgalikda oilangiz bilan umra safarlariga ziyorat qilish nasib qilsin. Bu videoni ko'rayotgan bo'lsangiz, balkim yaratguvchimiz shuni xohlayotgandir. Bilmaymiz. Men o'rtada sababchiman. Xullas, videoni ko'rayotgan bo'lsangiz, Allohga tavakkal qiling, ekrandagi nomerlarga, ya'ni 7996 364 00 ga savol yozsangiz, kartalar beriladi. Kartalarga pul o'tkazmasdan amalga oshirib, chek, ism, familiya, nomer qoldirasiz va shu zahotiyoq bilet qo'lingizda bo'ladi. Do'stlar, jami biletlar soni 5990 ta. Bilet narxi 99 ming so'm. Moskva uchun 700 rubl, Qozog'iston uchun 5500 tangadan. Balkim yutmasangiz, kimnidir oilasini umra safariga jo'natish uchun hissangizni qo'shgan bo'lasiz. Yaxshi niyat qiling, kim qayerda nima yutadi bilmaymiz. Jami 8 ta главный sovrin 99 ming so'm evaziga. Shoshiling, yaxshi niyat qiling. Yaratguvchimiz sizga ota-onalaringizni umra safarlariga jo'natishni nasib qilsin. Qani, orzularni, niyatlarni chin ko'ngildan amalga oshiramiz. Gaziga bosinglar, biletlarni xarid qilamiz. Bilet arzon, hammani omadini bersin. Bosing gaziga.